Nefs pakligi deganda insonni shirk va unga bog'liq barcha yomonliklardan qalbini poklash to'g'risidagi urinish to'g'risida so'z ketadi. Barcha yomonliklar borki qalbga o'rnashgan bo'lsa, shularni ketkizish qalbni ana shu yomonliklar, kirliklar, nopokliklardan tozalash haqida so'z ketadi. Ana ularni maydalari juda ko'p, lekin eng ulkani Allohga shirk keltirish bo'ladi. Undan tozalaganning mahsuli tavhid va unga bog'liq narsalar bo'ladi. Ya'ni qalbda tavhid aqidasi o'rnashadi, Alloh taoloning muhabbatidan boshqa narsaga joy qolmaydi. Ana shunda nafs, qalb haqiqiy poklik nuqtasiga yetgan bo'ladi. Mana shu ma'noda biz so'zlashadigan bo'lsak, ruhiy tarbiya ustozlari bu ishni mohiyatini Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom hayotlaridagi eng mashhur voqealardan biri ifk hodisasi haqida tushgan oyati karimalardan olingan. Munofiqlar, islom dushmanlari boshqa jabhalarda musulmonlarga kuchlari yetmaganlaridan so'ng aynan axloqiy jabha, axloqiy sohani tanlab mana shu yerda musulmonlarga zarba berish payidan fitna uyushtirganlar. Ular Payg'ambar alayhissalotu vassalomning eng yaxshi ko'rgan ayollari Oysha onamizni haqida to'qima, yolg'on, bo'xton ayblov tarqatganlar. Ana shu ayblov bir safardan qaytish chog'ida boshlangan bo'lsa, keyin bu gap tarqab, musulmonlardan ham, mo'minlardan ham bir qancha odamlar shu gapga, munofiqlarning gapiga qo'shilishgan. Har xil yomon gaplar tarqalgan. Ma'lum bir uddat o'tgandan keyin Alloh subhanahu va taolo Oysha onamizning pokliklarini e'lon qilib, Qur'oni Karimdan 10 ta oyatni nozil qilgan. Ana shunda poklash haqida haqiqiy oyatlar kelgan. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va laula fadlun minallohi alaykum va rahmatuhu. Ma zaka minkum ahadun abadan min ahadin abadan walakinalloha yuzakki man yasha va huvas samiul alim. Ana mu'minlarga xitob qilib aytadiki, Alloh taolo Allohning fazli bo'lmasa, marhamati bo'lmasa, rahmati bo'lmasa, sizlardan birortangiz poklana olmasdingiz. Biror kishi poklana olmasdi. Chunki tilingizni, o'zingizni, qalbingizni Payg'ambar alayhisolatu vassalomning oilasiga qarshi gapirtirib bulg'ab qo'ygan edingiz. Bo'ladigan ish bo'lib bo'lgan edi. Lekin Alloh kimni xohlasa shuni poklaydi. U o'zi eshitib, bilib turuvchi zotdir. Ana shunda qilib Alloh taolo haligindek nopoklikka sazovor bo'lib qolgan kishilarni o'zi poklashni boshladi va keyin Hazrati Abu Bakrga o'xshagan kishilar qizlariga bo'lgan tuhmatdan ishtirok etgan Mustah ibn Asosa va boshqalarga beradigan xayrlarini man qilib qo'yganda ularni kechirishni buyurib yana oyat tushdi. Fal ya'fu val yasfahu. Afu qilsinlar, o'tib yuborsinlar dedilar. Mana shu oyatlarning majmuasidan ulamolarimiz qalb pokligi uchun mohiyat bo'lgan qoidalarni ishlab chiqarishgan. Ana birinchisi shuni, qalbni pok bo'lishi uchun, ruhni tetik bo'lishi uchun, axloqni go'zal bo'lishi uchun eng avvalo Allohni yordami kerak. Allohni fazli bo'lishi kerak, rahmati bo'lishi kerak. Alloh o'zi yordam bermasa, bu ishda juda qiyin. Shuning uchun barcha ishlarga ham musulmon Allohga suyangan holda ish oboradi. Lekin ayniqsa ruhiy tarbiyada, qalb pokligida, axloqni sayqallashida asosiy suyanchi Allohning fazli, Allohning rahmati, Allohning yordami bo'lishi kerak. Doimiy ravishda biror lahza boshqa yoqqa burilmasdan bu muhim ishda Allohning o'zining fazlini, rahmatini so'rab turish kerak. Birinchi narsa shu. Ikkinchisi kechirimli bo'lish kerak. Afv qilish kerak,
o'tib yuborish kerak. Chunki har bir odamni katta kichik gapida kechirmasdan shuni ushab orqasidan yuraversa, albatta urush chiqadi, janjal chiqadi, qalb mag'or bosadi, qalbning pokligi ketadi. Shuning uchun o'sha oyatlarga amal qilgan holda mo'min musulmon odam qalbim pok bo'lsin, ruhim baquvvat bo'lsin, axloqim go'zal bo'lsin desa, afuvni, kechiruvchi bo'lishni, mag'firat qilishni, o'ziga yomonlik qilganlarni o'tib yuborishni o'ziga bir sifat qilib olishi kerak. Uchinchi narsa, shaytonning nayrangidan, vasvasasidan ehtiyot bo'lish kerak. Chunki o'sha oyatlarda shu gap aytilgan. Oysha onamizni bo'xtoniga qo'shilgan mo'min musulmonlarni shaytonning vasvasasiga uchganlaridan shuni qilganligi ta'kidlanadi va mo'minlarga shaytonning vasvasasidan ehtiyot bo'lish ta'kidlanadi. Shuning uchun ruhim yaxshi bo'lsin, qalbim pok bo'lsin, axloqim go'zal bo'lsin degan har bir mo'min musulmon banda shaytondan ehtiyot bo'lib, uni vasvasaga ustiga uchmaslik harakatida shuni tadorikida bo'lishi kerak. To'rtinchi narsa, mo'min musulmonlar ichida fohisha gap so'zlar, harakatlar tarqalmasligi uchun harakatda bo'lish kerak. O'sha oyatlar shuni aytadi. Mo'min musulmonlar ichida sharmsiz, uyatsiz, fohisha gaplar, so'zlarning tarqalishi eng yomon narsa ekanligini o'sha oyatlar ta'kidlaydi. Ana qalbim pok bo'lsin, ruhim tetik bo'lsin, axloqim go'zal bo'lsin degan har bir mo'min musulmon jamoatchilik ichida, ko'cha-ko'yda, mahallada, oilalarda sharmsiz gaplarni, fohisha gaplarni, uyatsiz gaplarni tarqatmaydi va tarqalishiga yo'l ham qo'ymaydi. Qalbimiz pok bo'lsin desak-ku, har kuni uyat gaplar orada aralanganda qanaqa qalb pokligi qoladi? Shuning uchun agar bir fohisha ishni ko'rgan odam bo'lsa ham, odamlarga aytishga ruxsat yo'q. Borib hukumatga aytish kerak, chora ko'radigan tarafga aytish kerak. Bekordan bekor aytaversa, palonchini, misol uchun zino qilayotganini ko'rdim desa, o'sha zino qilayotgan kelib, qachon ko'rding meni, qani to'rtta guvohingni top desa, topolmasa bu aybdor bo'ladi. Agar shunaqa qilmasa, uni ko'rdim deydi, buni ko'rdim deydi, har kuni odamlarning to'plangan joydagi gap shu fohisha gapga aylanib qoladi. Shuning uchun bu narsani juda shariatda qattiq olinadi. Ana mana shu demak narsani ham nihoyatda e'tibor bilan ushlash kerak bo'ladi, nihoyatda yaxshi tadorikini qilishimiz kerak bo'ladi.